Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, efirda tarixiy savol ko'rsatuvi. Siz bilan yana bevosita jonli muloqotdamiz. Geologiya sohasining tarixi va buguniga bag'ishlangan suhbatlarimiz davom etadi. Siz studiyaga qo'ng'iroq qilib, o'zingizni qiziqtirgan savollarni berishingiz mumkin. Hurmatli mutaxassislar, aziz talabalar, xush kelibsiz. Mirsodiq aka, endi fanning biron bir yo'nalishini e'tibordan chetda qoldirmagan qomusiy olimlarimiz albatta geologiya, mineralogiya sohasi bilan ham jiddiy shug'ullanishgan. Tuprog'imiz, zaminimizni tarkibini o'zi yoq shuni taqozo etadi. Nima dedingiz? Shunday. Avvalo biz yashab turgan yurt, makon shunday bir fazilatlarga egaki, bu yerda al Mendeleyev jadvali degan bir tushuncha bor. Shunday. Hozir Mendeleyev jadvalini ham boyitadigan yangi-yangi kashfiyotlar bo'lyapti. Ana shu Mendeleyev jadvaliga xos bo'lgan barcha moddalar, barcha metal deymizmi yoki mineral deymizmi, hammasi bizning O'zbekistonimiz, bizning vatanimiz tuprog'ida mavjud. Shunday. Insoniyat tarixi juda olis. Bu makon hattoki bir ma'noda antropogen tarixga da'vogar bo'lib turgandek bu ma'lumotlar bor hozir tariximizda. Demak, insoniyat tabiatni o'zlashtira borar ekan, tabiat ne'matlarini turli darajada ehtiyoji darajasida izlagan, topishga harakat qilib kelgan. Shu ma'noda Abu Rayhon Beruniy o'zining mineralogiya deb ataladigan bugungi fan tili bilan aytganda kitobida boshlanishida aytadiki, Alloh taolo insonni ehtiyojini barchasini yaratib qo'ygan. Birini yer ostiga, birini tog'da, birini bog'da degandek hamma narsa mavjud, muhayyo. Inson o'z ehtiyoji darajasida bularni o'zlashtira keladi degan ma'noda so'z boshi qismida, kirish qismida yoq Abu Rayhon Beruniy alohida ta'kidlagan. Endi qadimiy tarixga diqqat qilinadigan bo'lsa, insoniyat dastlab, masalan, bizga yetib kelgan narsalar qadim ibtido davridan faqat tosh. Nima uchun? Chunki organik moddalar chirib yo'q bo'lib ketadi. Saqlanadigan esa tosh. Shundan kelib chiqib, hattoki tarixni tosh asri degan nomi ham shartli ravishda ishlatib kelinadi. Shu ma'noda toshni toshdan farqini insoniyat azaldan bilgan. Yumshoqroq toshni qattiqroq toshga, toshdan foydalanib, yumshoqroq toshni toshga ishlov berish usullarini bilgan qadim insoniyat. Shu ma'noda, masalan, bizni Uchtut yaqinida, masalan, Navoiy viloyatini Uchtut, Ejon degan qishloqlari bor. Ejon degan joyda, masalan, ibtidoiy odamni paleolit davriga xos bo'lgan toshga ishlov berish ustaxonasi ham topilgan. Buni o'zi ko'rsatadiki, insoniyat qadim zamonlardan, ibtido davrlardan boshlab tabiatda mavjud moddalarni, xususiyatlarini bilgan va undan foydalanish yo'llarini qidirgan. Bu asta-sekin bu yo'nalishda izlanishni ma'lum maqsadli yo'lga ham solgan. Ya'ni insoniyat endi aniq muayyan maqsad bilan o'ziga kerak narsani izlay boshladi. Shu ma'noda deylik, masalan, fizillar deydi, masalan, metallar. Metallarga duch kelish insoniyatda tarixida nisbatan kechroq ro'y berdi. Neki metalni tabiiy holatda ko'rish, tabiiy holatdagi holatini olish uchun insoniyat dastlab juda qiyin holda ish boshlagan. Lekin keyinchalik metalni qayta ishlash usullari paydo bo'la boshlagach, uni izlash yo'llari ham geologik ma'noda, ma'lum ma'noda empirik bilimlar, tajribalar asosida rivojlanavergan. Shu ma'noda kon metallurgiya yoki konchilik ishi tarixi bizning tariximizda juda azaliy qadim ildizlarga ega. Shu ma'noda mana bugun mutaxassislar jam bo'lishib o'tirishgan ekan, biz endi tarixchilik nuqtai nazardan fikr yuritayapmiz. Bular esa kon metallurgiya sohasi, konchilik sohasi deylik, masalan, o'ziga xos jihatlari, buni muammolari deymizmi? Mana o'rtada suhbat bo'ladi deb o'ylayman. Rahmat, rahmat. Bu suhbatda imkon qadar biz tarixiy nuqtai nazardan o'rni kelganda fikr qo'shishga imkon qilamiz. Rahmat, Mirsodiq aka, rahmat. Davom etamiz. Ahmadjon aka, mana hozir aytib o'tildi. Eng qadimgi, eng muhim manbalardan biri sifatida Abu Rayhon Beruniyning mineralogiya asari. Bu asar bugungi kun fani va bugungi sanoat uchun ham o'z ahamiyatini yo'qotmagan, shunday emasmi? Xuddi shundayu, endi tarixga kelganda mana domlamiz tarix olib keldilar. Lekin bu yerda tarixni sal
uzoqroqqa bo'lsak degan taklif bor. Bu qaysi ma'no? Bu bundan taxminan ko'p emas, bir 15 milliard yil oldingi global portlash. Shuning natijasida quyosh sistemasi va planetalar paydo bo'ldi. Endi bu jarayon shunchalik qiziqki, qaysi planeta qanaqa bo'ldi, buni insoniyat o'rganish natijasida aylanib kelib bitta fan paydo bo'ldi. Bu yerni o'rganuvchi fan bu geologiya. Yer qanaqa paydo bo'ldi, qaysi jarayonda bu o'zini yo'lini qanaqa topdi, nimalik bo'ldi deb hozirgi olimlarimizni yoshini oladigan bo'lsak, yerimizni yoshi taxminan 4 milliard 600 million yil deilsa, oxirgi paytda kelib shu sonlar ozgina o'zgardi, bu olib kelib 5 milliard 200 million yilga olib kelinyapti. Yerimizni yoshi. Mana shu davr bo'lib yerni qanday tuzilishga ega? Buning ichida nimasi bor? Yadrosi bor, ustida mantiyasi bor, yerni qobig'i bor. Keyin yer qobig'ini ichidagi shu hozir domla aytganda Mendeleyev davriy jadvalidagi qaysi elementlar eng ko'p deydigan bo'lsa, masalan, kremniy bilan kislorod bu asosiysi. Ana endi shu kremniy bilan kislorod bo'ladigan bo'lsa, qolgani juda kam-kam bo'lib, lekin olib keladigan bo'lsa, tabiiy boylikli konchilikka olib kelishdan oldin yerimizni paydo qilib olamizdi. Shuning ichida yana bitta savol tug'iladi. Hozircha olimlarimizga bir taklif bor ediki, tarixni olib kelganda hamma masalan mana talabalarimiz o'tiribdi, bularga bir yengillik qilganday qilib etish kerak. Darrov hayot deganda mana olinadi paleolit davridan dedi. Lekin men bunga qarshiman. Qaysi ma'noda? Hayot bu yerda birinchi birlamchi hayot boshlanishi. Bu taxminan 2.5-3 milliard yil oldin suvda hayot paydo bo'ldi. Ya'ni aminokislotalarning qo'shilishi natijasida birlamchi hayot paydo bo'ldi. Shu okeanning ichida paydo bo'layotgan hayot asta-sekinlik bilan rivojlanib ikkiga bo'lindi. Bu floraga aylandi, faunaga aylandi. Yana buni ichida ularning kurashi natijasida bular bir umr suvning ichida qolmasdan quruqlikka chiqishdi. Quruqlikka birinchi bo'lib o'simlik olami, ya'ni flora chiqdi. Uni ketidan keyin sekin-sekin asta bo'lib faunalar chiqib keldi. Mana shuni hammasini oladigan bo'lsa, bizda tarixda bir tarix keladi. Olimlarimiz orasida bu tarix, arxeologiya fani oladi. Lekin zoologiya bo'ladimi, botanika bo'ladimi? Lekin geologiyada shuni sal boshqacharoq bo'ladi, nima deyiladi? Paleobotanika, paleozoologiya deydi, bu nima? Birlamchi hayotdan olib kelamiz. Shuning uchun yerimizni paydo bo'lishi O'zbekiston to'g'risida mana domla juda chiroyli ta'rif berdilar. Nimamiz yo'q, hamma narsamiz bor. Xudo bizni juda chiroyli qilib yaratib qo'ygan. Shuning uchun tarixni oladigan bo'lsa, o'rganishga arziydigan talabalarimizga ham, domlalarimizga ham, olimlarimizga ham juda ko'p yo'nalishlarimiz bor. Manba katta deng. Manba juda katta, ayniqsa O'zbekiston geologiyasida. Rahmat, davom etamiz. Ranoxon, mana yana o'sha Beruniyni mineralogiya asariga qaytadigan bo'lsak, bilasizmi, qachon mana shu studiyada allomalarimiz, olimlarimiz ilmiy meros haqida gap ketganda bir haqiqat doim takrorlanadi. Musodiq aka ko'p guvoh bo'lganlar. Bu o'sha o'zingiz bilgan ilmni diniy yoki dunyoviga ajratmaslik. Mana shu haqiqatni ko'p takrorlashga harakat qilamiz, shuni targ'ib qilishga ham harakat qilamiz mana shu studiyada. Aytingchi, Abdurayhon Beruniyning mineralogiya asarida bu haqiqat qanchalik aks etadi? Rahmat savolingiz uchun. Demak, Abdurayhon Beruniyni mana shu asari, ya'ni mineralogiya asari. Monitorga mana. Marhamat. Arab tilida yozilgan va bu kitob men o'ylaymanki, o'sha Sharqda Renessans davri, ya'ni 9-12 asrni javohiri deb tarixchi sifatida baho bergan bo'lar edim. Chunki biz juda yaxshi bilamizki, aynan bizni ensiklopedik olimimiz Abdurayhon Beruniy mana shu davrda yashab o'tgan va asosan hayotini yoki o'zini o'sha ilm bilan yoki olimlik davrini ko'pini o'sha geologiya va mineralogiya sohasiga bag'ishlagan. Endi hozir savolingizga bevosita javob beradigan bo'lsam, Abdurayhon Beruniy
Qarangki, ensiklopedik olimda qomusiy olim. O'z davrini o'sha muhitini, ya'ni olamini yoki davrning nafasini hisobga olib bu kitobini yoritgan. Ya'ni kitobni o'qib, uni tahrir qilib, nashrga tayyorlash jarayonida bizni hayratga qoldirgan narsa shu narsa bo'ldiki, Abrayxon Beruniy nafaqat bu dunyoviy bilim egasi, balki dini bilim egasi, ya'ni o'sha islom dinining muqaddas manbasi bo'lgan Qur'oni Karimni yoddan bilganligi aynan mana shu asarda namoyon bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Keling, quru gaplardan ko'ra aynan misollarga murojaat qilaylik. Abrayxon Beruniyni bu asarida o'sha o'rta asr olimlarga xos bo'lgan holat, ya'ni yoki bo'lmasa shunday bir nima deydi, qabul qilingan anana Bismillahi Rahmanu Rahim degan so'zlari bilan boshlanib, o'zini asarini, shu asarni yozishga Alloh tomonidan kuch-quvvat, unga bir aql-zakovat berganiga shukronalar tarzida mazkur asarni yaratgan. Yana bir hayratlanarli jihati shunda bo'ldiki, biz bu asarni bir 3 yil davomida nashrga tayyorladik. Abrayxon Beruniy aytganki, bu qism kitob 2 qismdan iborat. Birinchi qismi demak qimmatbaho toshlarga bag'ishlangan, ikkinchi qismi esa metallarga bag'ishlangan. Va uni shunday bir chiroyli so'zlar bilan ta'riflaydiki, bu qimmatbaho toshlar va metallar xuddi ona qorindagi egizaklarga o'xshaydi yoki chopqir chopayotgan otlarga o'xshaydi deb ta'riflagan. Yana bundan tashqari Abrayxon Beruniy qarangki, metallarni yoki o'sha qimmatbaho toshlarni qimmatbaholigiga qarab o'zini asarda yoritgan. Birinchi bo'lib bu asarida yoqutga to'xtalgan. Yoqut toshi qimmatbaho tosh hisoblanadi. Hurmatli mutaxassislarimiz buni juda yaxshi biladilar va unga aytganki, eng qimmatbaho, eng go'zal tosh va birinchi navbatda yoqut toshiga berib, aynan qarangki, Qur'oni Karimning o'sha 55-chi demak surasida shunday bir ta'rif kelar ekan. Ya'ni biz yoqutni jannatdagi hurlarga o'xshatdik. Shu ta'rifi bilan bu toshning qimmatbaholigini, go'zalligini yana ham bir chiroyli ta'riflab berdi. Qadr balandligini. Qadr balandligini. Yoqut toshi nihoyatda kamyob, qimmatbaholigi jihatdan o'xshatish Qur'oni Karimning aynan surasidan olib misollar bilan keltirgan. Yoki bo'lmasa shunday bir yana toshlar haqida to'xtaladiki, biz mana shu qimmatbaho o'sha metallarda agar to'xtaladigan bo'lsak, shunday aytganki, masalan dur. Dur bu o'sha nima deydi, jannatni aziz bir ne'matlari. Shunday bir go'zalki, shunday bir shaffofki, dur va marjon. Buni ham hurmatli geologlarimiz yaxshi bilsa kerak. Demak, yiriklari dur, maydaroqlari esa marjon degan holatlarni misol bilan keltirgan. Endi metallarga to'xtaladigan bo'lsak, mis, temir, o'sha kumush haqida to'xtalib, yana bir shu talabalar e'tiboriga jalb qilmoqchi edim, shu kitob bilan yaqindan tanishganlarida Xudoyim o'sha bizga qimmatbaho toshlar yoki minerallarni bir go'zallik, undan zavqlanish, bezak sifatida foydalanishni Alloh taolo inom qilgan, yerga o'sha sochgan yoki tushirgan degan misollarni, agarki deyilganki, o'sha kumush, oltindan boylik sifatida foydalansa yoki uni to'plashga qiziqib ketib, uni ishqiga tushadigan bo'lsa, alal oqibat o'sha inson o'zini halokatga olib boradi deb ogohlantirgan degan joylari juda ham bir hayratlanardi deb o'ylayman. Olimjon, oltin haqida Beruniy bir qiziq gaplari bor. Marhamat. Aytadilarki, oltin shunday bir narsaki, agar odamlar o'rtasida oltinning qimmati yuzasidan kelishuv bo'lmaganda edi, oltin oddiy toshdan farqli emas edi deb yozadi. Shundan keyin oltinga rujuv qilish, masalan, boylikka intilish degan narsalarni keskin qoralagan joylari bor. Va o'sha masalalarda ham Qur'oni Karimdan misollar keltirib, o'zining fikrini tasdiqlab o'tadi. Yana o'sha Olimjon aka, agar sizlarga ruxsat bersa, mineralogiya tarixi haqida gapirib bermoqchimiz. O'zi mineralogiya so'zi nima?
Minera so'zi bu madan. Madan bo'lagi degan ma'noni anglatadi. Logos bu o'sha ta'limot. Madanlarni o'rganuvchi ta'limot hisoblanadi. Endi bu fanni rivojlanishi haqida gapiradigan bo'lsak, o'sha tosh davridan insoniyat toshlarga ishlov berishida o eramizdan avvalgi o'sha 12 ming yillarga to'g'ri keladigan bo'lsa, o'sha davrlarda inson dastlab obsidian, kvarts, bizada hozir mana Navoiy hududida juda ko'p anaqalar bor. Kremniyga mansub, kremniy oilasiga mansub bizada hozir nukleus degan mineralimiz bor. Shu nukleuslarning konlari mavjudligi. Bu konlarda o'sha qadim zamonlardan beri o'q yoylarini ishlanishi, ya'ni qirg'ichlarni terligi ishlov beruvchi qirg'ichlar, kamon yoylarga ishlatiladigan o'sha o'q yoylarini ishlatilishi, shu tosh davridan bo'ladigan bo'lsa, bizning Davlat geologiya muzeyimizda qadimiy kon ishlari degan maxsus zalimiz bor. Ushbu zalda shu tosh davridan boshlab ishlatilib kelgan mehnat anjomlari sifatida shu mineral sifatida ya'ni qo'yilgan. Keyingi rivojlanish bosqichi bo'ladigan bo'lsa, bu o'sha o'rta tosh davri deyiladi. Bu ya'ni mezolit davri deb fanda aytiladigan bo'lsa, bu yerda o'sha ishlangan toshlarga oldin ya'ni shakl bermasdan, ishlov bermasdan sayqallanmasdan ishlatiladigan bo'lsa, keyinchalik sayqallanish rivojlanadi. Bu 7000 yillarga to'g'ri keladi. Va undan keyingi davr rivojlanishida bu yangi o'sha davrlarga kelishi bu 3000 yilliklarga borib taqaladi. Bu yerda o'sha endi tojinslarni, minerallarni maxsus kukunlar yordamida, maxsus asbob-uskunalar yordamida ishlov berib va o'sha yerda umumiy oladigan bo'lsa, o'sha qadimda hozir bizlar o'rgangan manbalarimizga ko'ra dunyo bo'yicha tosh davrining o'zida 40 dan oshiq minerallarni o'sha birinchi dastlabki mehnat ov qurollari sifatida ishlatilgani bu yozma manbalar o'zini tasdiqlab turadi. Umuman sohani o'zi rivojlanishi qadimiy qo'lyozmalar bo'yicha o'rganilganda shu ma'lum bo'ldiki, ilk shu ya'ni qo'lyozmalarimiz bu Xitoy olimlari tomonidan bundan eramizdan avvalgi 500 ming yillarga to'g'ri keladi. Dastlabki o'sha keng tarqalgan 16 ta qimmatbaho toshlarga ya'ni ta'rif berilgan. Undan keyin Yunon davlatlarida boshqa endi Yunon davlatlaridan oladigan bo'lsak, Aristotel bor. Aristotel haqida Beruniy bobomiz mineralogiya kitobini o'zini azina traktida, ya'ni Ibn Sino bobomiz bilan yozishmalarida Aristotelning ishlarini muhokama qilinadi. Yerni paydo bo'lishi, yerdagi o'sha tortish kuchini fazo bilan bog'lanishi, yerdagi jarayonlarni bularni batafsil Ibn Sino bobomiz Abrayxon Beruniy bobomizga o'zini yozishmalarida tushuntirib beradi. Shu yozishmalarimizlar kitobi, maxsus kitobimiz bor. Shu kitobni olib kelganmiz. Endi faqat rus tilida переписки Abrayxon Beruniy Ibn Sino deb nomlanadi kitob nomi. Qachon nashr etildi? Hozir bu kitob nusxasini bilmadim. Endi bizning fondimizdagi mavjud. Bizada maxsus mana ustozimiz sharafatlari bilan katta kutubxona bazamiz yig'ilgan. Bunda sohani muzeyimizdan 3-chi etajda maxsus shu bizning ota-bobolarimizdan boshlab shu Abrayxon Beruniy bobomiz, Ibn Sino bobomiz shu geologiya sohasiga, mineralogiya sohasiga, geodeziya sohasiga, matematika, umuman yer haqidagi fanlar haqidagi maxsus kitoblar to'plami to'plangan. Shuni aytib o'tishimiz kerakki, Xorazm Ma'nu Akademiyasidan o'sha to'plamlarni ya'ni dunyoda tan olingan mana Sankt-Peterburg akademiklar tomonidan o'rganilgan va bularni o'sha qo'lyozmalar sifatida ya'ni bizada dastlabki ma'lumotlarga egamiz. Asosan aka bilasizmi, hali geologiya muzeyi faoliyatiga batafsil ko'rsatuv davomida to'xtalamiz. Men uzr so'rayman gapingiz bo'lgani uchun. Endi modomki kitob haqida gap ketgan ekan, men bir kitob haqida gapirmoqchi edim. Bundan oldin mana shu bugun ko'rsatuvda ishtirok etish uchun Atoy Navoiydan tashrif buyurgan mutaxassislarimizga, kometallurgiya kombinati xodimlariga minnatdorchilik bildiraman. Xush kelibsiz. Xolmamat aka, 2019-yilda O'zbekistonda Kon metallurgiya tarixi nomli ajoyib bir kitob nashr etilgan ekan. Va bu kitobda juda ko'p qiziqarli, bir-biridan qiziqarli ma'lumotlar keltirilgan. Mana bittasini Mir Sodiq aka aytib o'tdilar, o'sha qadimgi davrlarga oid Navoiy viloyatini Uchtut qishlog'i yaqinda topilgan konlardan biri. Yana qanday qiziqarli ma'lumotlarni jamlagan? O'zi shu kon haqida so'ramoqchi edim. Mir Sodiq aka mendan oldin aytib qo'ydilar-da buni faktni. Albatta, endi ustoz. Endi bu yaxshi aytib o'tdi Mir Sodiq aka, haqiqatan ham hozir mana olimlarimiz umuman olganda insoniyat tarixida metalda, umuman konchilikda, konchilik tarixi alohida o'ringa ega. Umuman konchilikning paydo bo'lishi. Chunki
Mana Mirzo Sodiq aka bilasiz, arxeologlarimiz, olimlarimiz shuna aytadi ki, insoniyatni paydo bo'lgandan keyin muhim voqealar bo'lgan. Masalan, olovning kashf etilishi, o'q yoyining kashf etilishi, keyingi jarayonda albatta metalning kashf etilishi ham insoniyat tarixidagi juda katta kashfiyot bo'lgan. Buni hattoki g'ildirakni kashf etishdi. Ya, g'ildirakni kashf etishdi, chunki taraqqiyotni tezlashtirib yuborgan. Shunday. Uchtut masalaga kelsak, bu uchtut olimlarimiz tomonidan o'rgangan bitta narsa, uchtut mustiy davri, undan keyin paleolitni oxirgi aroqlarga mosirda neolit davri, neolit davrida bu yerda o'sha odamlar dastlab qarangda, toshni ustki qismidan olgan, toshni o'sha chaqanovda chatnab yotgan chaqmoq toshlar, kremniylarni. Ular asta sekinlik bilan bu ularda tasavvurlar paydo bo'lgandan keyin ularni qazish ishlari boshlangan. Ya'ni yerdi tagida bo'lgan kremni, o'sha toshlarni ishlash osonroq kechganligini anglab yetganlar va ular keyin shaxta usulga o'tgan. Bizlar shuni bu yerda kirib, o'shani rekonstruksiya qilganlarni ko'rsatib berganmiz. Bilasizmi, bu qiziq jarayon ekan, Mirzo Sodiq aka bilasiz bu narsani. Chunki tosh ustida yotgan quyoshda ancha ishlanish qiyin bo'lgan, lekin tagda yotgan tosh yerni tagida u ancha ishlanishi oson bo'lgan. To'g'rimi Mirzo Sodiq? Yo'q, G'ulomov rahbarligida boshlangan qazish ishlari 60-yil yillar o'rtalaridan boshlab to 70-yil yillar o'rtalariga qadar uch tutda qazishma ishlari bordi arxeologik. Bu nima deng? Quduqqa o'xshash shaklda, quduqqa o'xshash shaklda 4-4.5 metrgacha kovlab tushilgan xuddi mamisol quduq. Lekin tuproq bilan to'ldirib ketilgan. A bu o'sha maydonda o'sha bu nima Vovush tog'ni shunday etagi, Uchtut qishloq ro'parasidan. Tog'ni yon bag'ri bo'ylab joylashgan, quyosh orqada turgan paytda yon boshdan tushgan qiyalama nur haligi nima deymiz, quduqsimon qazilgan shaxtalarni tuproq bilan to'ldirilganini chuqurcha chuqurcha qilib ko'rsatar ekan. Nur esa haligi joylarga tushmay o'tar ekan. Yuqoridan turib ko'rilganda o'sha yerda yo'q qabr bor, yo'q bir narsa bor, kovlanglar deb Yahyo G'ulom domla rahmatlik ko'rsatgan ekanlar. Shundan Turg'un Mirsoatov ismli mashhur arxeolog Uchtut Uchtut shaxtalarini o'rgangan. Dunyo bo'yicha shu tipdagi shaxtadan 4 joyda bor. Bittasi Braziliyada, bittasi Polshada, bittasi Rossiyada, Belarusiyada, bittasi O'zbekistonda. O'zbekistondagisi eng mashhuri va eng kattasi. Bu yerda bir 40-50 ga yaqin shaxta. Shaxtada 4-5 metr pastdan olingan kremni yumshoq bo'lar ekan. Inson shuni farqini bilgan. O'shani eng tub joylaridan olib bitta jelvak deydi, o'sha joyida tog'ni nimasida bag'rida turgan holatda monolitdan ajratib olib, nima charm etaklarga solib uzatib, keyin bir nimadan quduqdan ikkinchi shaxtaga, ikkinchi shaxtadan uchinchi shaxtaga o'tuvchi yo'laklar qilib, keng ma'noda rost mana qadimiy konchilik ishi kremniy qazish bo'yicha o'sha maydonda yaqqol ko'rinadi. Sanoat darajasiga olib kelgan tarixi hozirgi kun e'tibori bilan 7-9 mingni tashkil qilyapti yilni. O'sha yo'nalish bo'yicha o'lkashunos Shalatonin va Yadamshunos bilan birgalikda o'sha joyda juda katta bir qal'a topganlar. Xarobalik. U xarobalikdan qalam oqtarib qasara o'sha zamonda Sangbur degan nom bilan atalgan qishloq, shaharcha hozir mana yotibdi, buzilib yotibdi. O'sha joyda shaxta 4 metr, 5 metrlik shaxta kengligi 4.5 undan 1 metr kvadrat undan tashqari. Ular o'sha joyda toshlarni olib qozib katta katta tegirmonlar yasagan ekanlar. Aynan o'sha joydan olib chiqib tosh maxsus tosh ekan. O'sha tosh hozir ham bor. Aynan Nuratonning tugash joyi, quruqlikning boshlash joyida boshlangan joyda Sangbur sharchasi bo'lgan ekan. O'sha yerda qadam bu ishlar qadim bundan 2000 yil oldin boshlangan tosh davriga bo'lib taqiladi ham. O'sha toshlar bor qoladi. O'sha narsa hozir bor va bu kelajakda katta o'rganish imkoniyati yaratadi deb. Adamjon aka, o'zi Navoiy azaldan konchilar shahrida, buni atrofida mana shu oddiy tomoshabinlar ehtimol bilmaydigan qanchadan qancha boyliklar mavjud. Albatta. Aytingchi, o'sha boyliklardan bugungi kunda biz ko'ngildagidek foydalana olyapmizmi? Ana endi shu narsasi hammani hayratga soladi. Biz Qizilqumda faqat 6 million bir uran qo'yapmiz deyapmiz. Shunday. Lekin
bu zeminde yer olsa da, odmüştür olsa da, yonuncu silahını istiyordu ki, onun kingliği Nuratodon boşalıp tomlığa tükaydı. 60 metre çukurda, 90 metre çukurluğunda terkibinde 60 kil nodur elementler. En nodur elementler, kambiyop elementler, hamması mavcut. Bu yonuncu silahını istiyordu, eğer biz gelecekte işler şerotini yarısı bir dakika, o bunlara kamladan 3-4 tasını türkü türküledi. Ve cüdyam köp turdaki kımatbaho nodur elementlerini selektif gitmek et, oruçta yolumuz yarasak, albatta bu kılacak yoşlarımız ki, bu cüdyam katta Uzbekistan için mikolayla yaratadık on kamlar böyledi. Ve cüdyam köp zavudlar, köp şeyler işgibi tabinlerdi. 60 kıl bu ilimin hakikaten hem cüdyam. Bu çünkü vaktiki zamanında ödüken, oca Titis okyanın tübüde sosur bölgen yotkudurlar. Sağın ispatı bölgen. Sudan düşken İdrion'da ilmediler, hamısı şey göpüşüp, katta katlaması bölgen. Bu, ondan taşkarı, Kızılkum Maydanı'nda bir olmuşka yakın Firuze konular bu. Firuze? Firuze konuları var ki, bu Firuze'nin bile size medisin adam, onun tokağına, kum narsadan himoya kılıç kusadları. Kasaliğinden himoya kılıç, baş, kütçekten himoya yozulgan. Bu Firuze konuları şuna türüptü, o çıkıda. Hani tatbır konularımız, yoşlarımız, borçlarımız olup, Hozuş Bayit'te, kımat bahu, nasara yaratış, onları işletiş, ipor ederse. Ben öyle dedim şu konjörlük üstümüzde bir de mutakası hoş gerek, il yolcu yok. Aynen toşlarına cilavu veriş, cilavu veriş hoşsak, gelecekler şu, aynen şu Firuze'den kliniken cüde köp turlu nodur ve kımat bu zargarlı mı yapıyorlar, yarısı böyle dedik anlatsın. İlham Eke ne dediniz? Taklif cüayeli orundu oldu mu? Masalarını götürdüler, bu Khorasan isle. Katlamlar hakikaten Uzbekistan'da cüde keng tarqalgan. Bu uşa Kızılkum hudutlarından başlayıp, uşa Surxondaryo teritoriyası geçip yetip boradı. Ha bulanın maaşınızda kalınlığı 1 metreden 3 metre geçe, ayrımcı öyle de 10 metre geçe olup boradı. Lekin bularda bitti, bularda en asası faydalı kazılma bu uşa onu tarkibidagi uglevodorodlar. Yani yana uç uglevodorodlar. Ve uyarıdaki bugün başka yeryüzüde kemiyor bugün metaller. Bular üstüde Uzbekistan'da geoloji devlet komitesi tamamen malum bir işler alıp varıldı. Namunalar namunalar alındı. Gerekli laboratuvarlarda tahliller utkazıldı. Lekin uyarıdaki uşa yanıcı yani uglevodorodlarını umumi faizi 10-12 faizden aşmasa gel. Yani bundaki o şey metallerini ajratıp alış ham ulanı algı zahiralarını uzlaştırışta ulan transportirovka kılışta ulanı kayta işleştiği ketedigen haracatlarge cüde köp kaplamasak yani. Şunun için hem hazır ki bugünkü noktayı nazardan bugünkü algı o şey bazar konjunkturasından gelip çıkan halde bu işler mağlum vakt geçe toxtatılıp kaldı. Lekin bu degeni bu iş, bu sahalar boyunca iş yürütülmeyapti degani emas. Bu sahalar boyunca iş yürütülyapti. Hali bu sahani kelajagi büyük. Bundan tashqari hozir haligi yer osti inshootlari haqida gapirildi. O'sha uch tutdagi yer osti inshootlari. Endi agar butun respublikamiz hududlarini ko'zdan kechiradigan bo'lsak, sharqiy Uzbekistan'dan to g'arbiy O'zbekistongacha bo'lgan hududlarda ma'lumki bizde asosiy tog'li hududlarimiz tron plitasi bilan janubiy Tanshan tog' tizmalaridan iborat. Bizde O'zbekiston hududi xuddi mana shu hududlarda tarqalgan. Endi Tashkent oldi regionlarini qaraydigan bo'lsak ham Şimali, Canubi Nuratan'ı göredigen bu sekem, Ziyad'ın Zırabulak dağlarını karaydigen bu sekem, ya ki Kızılkum'daki hudutlarını göredigen bu sekem, bir de hem aslında yer astı lahemler mavcud. Bu lahemlerden aytaylik oşa Gerodat, Plini asrımızdan 500 yıl aldın yaşayan milattan evvel 100 yıl aldın yaşayan kadimgi zaman tarihçilerini fikriçe soğudu deydi. Birinci bu en köp narsa bu altın. Vemiz. Altın vemiz.
Kumush haqida hech narsa demagan, lekin kumush konlari keyinroq topildi bizda ular. U keyingi etaplarga aloqador. Xuddi mana shu so'zlar shu yerdan boshlanadigan bo'lsak, tariximizni qaraydigan bo'lsak, o'sha neolit davridan, tosh davridan boshlab O'zbekiston tarixini 7 ta etapga bo'lib o'rganish mumkin ekan. Birinchisi o'sha qadimgi asrlarda 2-dan to o'rta asrlargacha bo'lgan. Endi bu vaqtlarda aytaylik 6 asrgacha keladigan bo'lsak, 6 asrda endi bu arab haligi madaniyatini deymizmi, bizga islom madaniyatini bizning yurtimizga kirib kelishi bilan bog'liq va shu soha bo'yicha ma'lum darajada ijod qilgan, geologiya sohasini o'rgangan, mineralogiya sohasini o'rgangan, ilk o'sha madanlar haqida ma'lumot bergan, mana hozir aytib o'tdilar hamkasblarimiz Biruni, Ibn Sino, Ar-Rozi kabi yurtimizda yuksak allomalari juda yaxshi fikrlarni yozib qoldirganlar ular. O'sha bu yerdan oltin, kumush, keyin qo'rg'oshin, simob kabi ko'mir kabi metal va nometallarni qazib olishi, qurilish materiallarini qazib olish haqida ularni o'sha asarlarda to'liq ma'lumotlar keltirilgan. Endi yana bir narsani aytish kerak, ikkinchi rivojlanish davrisi qachondan boshlandi? Bu o'rta asrlarda to'xtaydigan bo'lsa agar, endi ikkinchi rivojlanish davri o'rta asrlardan tortib toki 1917 yilgacha bo'lgan ma'lumotlarni bir ramkada o'rganish imkoniyati mavjud ekan. Bu nima degani? Endi bu yerda asosan bizning o'lkamizga Rossiya hukumatini yoki Rossiya olimlarini yoki Rossiyada shu sohada bo'yicha ishlaydigan mutaxassislarni e'tiborini juda jalb qilgan ekan. Endi bu yerda asosan xaritalash ishlari, ana gidrogeologiya, inshootlar, suv inshootlarini qurish ishlari, yurtimizda bo'ladigan hali tog' tizmalarini ilk xaritalari, undan keyin ilk metallar haqidagi ma'lumotlarni o'qish mumkin. Lekin bu ma'lumotlar hozir bugungi kunga kelib uncha yetarli emas. Bundan keyingi rivojlanishlar jarayonida aytaylik o'sha asrim 17 yildan boshlab keyingi davrda o'rganadigan bo'lsak, bu 20-30 yillarga to'g'ri keladi. Bu yerda endi geologiya sohasida ancha jonli, mana haligi ma'lum bir yo'nalish asosida juda yaxshi ishlar olib borilgan. Endi 30-40 yillarga keladigan bo'lsak, bu bizda asosan Qizilqum regionida juda katta geologik tadqiqotlarni olib borish bilan bog'liq bu davr. Rahmat, rahmat. Endi bugungi kunga agar qaytadigan bo'lsak, Ilhom aka, menimcha hozir Alamjon aka bekorga bir tadbirkor degan so'zni ishlatmadilar-da, boyagi mavzuga qaytmoqchi edim. O'sha Feruza, endi qon emas, o'sha boyliklari, o'sha yer yuzida turganlarni ehtimol bir tadbirkorlar u bilan shug'ullansa bir foyda ki, ehtimol balki Navoiy kometallurgiyalik katta kombinat uchun bu bilan shug'ullanish balki unchalik samara keltirmas, lekin tadbirkorlar, xususiy mulkdorlar bu bilan shug'ullanish mumkinmi? Shunday tajribalar bormi bizda? Ha, mumkin, lekin yurtimizdagi biruza konlari Qizilqum sahrolarida joylashgan biruza konlari, feruza konlari 60-70-50 yillarda juda yaxshi o'rganilgan. Endi bu yerda biz aytamiz, endi rudo proyavleniye deyiladi o'rus tilida, o'zbek tiliga aytadigan vaqtda namoyonlari. Shu namoyonlar mavjud, lekin ular kon sifatida, ma'lum bir zaxiraga ega haligi qimmatbaho tosh sifatida olib va uni ishlatish, o'zlashtirish bizga bugungi kunda iqtisodiy tomondan samara bermaydi. Bu konularda asosan hali jilni tipda deymiz, bu jilni degan tomirli tip degani. Shu tomir ko'rinishda bo'lib, ularni haligi qalinliklari 1-3 santimetrdan oshmaydi va bularni haligi morfologiyasi juda tez o'zgaradi. Yer yuziga chiqib qolgan qismlarini ishlatish hozirgi kunda juda uncha nima emas, chunki ular haligi tabiiy sharoitlar ta'sirida juda o'zining ta'sirini o'zgartirgan. Rahmat, rahmat. Davom etamiz.